Aziz vatandaşlar, dünya Uzbekleri öz tele dasturlarını devam ettiradi. Mihribon ve rahimli Allah namı bilen Bismillah deyip bugünkü kursatuvimizni başlayımız. Assalamu alaikum. Demek hazır yarım tun 19. noyabrdan 20-ga cuma akşamıdan şambiga o'tar chog'i men kutilmaganda efirga chiqishga qaror qildim. Chunki O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotidagi kadrlar siyosatidagi voqea va hodisalar bilan bo'lib, biz atrofimizdagi sobiq ittifoqdosh respublikalarda va dunyoda sodir bo'layotgan voqealarni unutib qo'ya yozdik. Gruziyadan juda xavf, xatarli, vahimali xabarlar kela boshladi. Gruziyada bilasiz, bir necha kunlardan, haftalardan buyon, deyarli 50 kundan buyon sobiq 3-chi prezident Mikhail Saakashvili 1 oktyabrdan e'tiboran mamlakatga kelganidan keyin 3-4 kun o'tib hibsga olingan edi. U demak ochlik e'lon qilgan 50-chi kuniga kelib, uning ahvoli nihoyatda og'irlashib, u o'zi yotgan turma klinikasida behush holda o'rnidan turolmay yoki turgandan keyin advokatlarini oldida yiqilib tushgani va uni zudlik bilan o'sha kasalxonaning o'sha turmaning reanimatsiyasiga o'tkazgani haqidagi xabardan keyin mana shanba juma kuni ertalabdan Tbilisida, Gruziyada va o'sha Saakashvili saqlanayotgan qamoqxona atrofida 100 minglab odamlar miting uyushtirib, butun Gruziyani oyoqqa turg'izishdi. Butun dunyoni. Demak, voqealar tahlilini biz xronologiyasi bilan shunday boshlashimiz kerak. Mikhail Saakashvili, bilasiz, qamoqxonadan turmadagi kasalxonaga emas, balki shahardagi klinikalardan biriga o'tkazishlarini talab qilib turibdi. O'zi ham, advokatlari ham, inson huquqlari bilan shug'ullanuvchi mutaxassislar bugungi kunga kelib, juma kuniga kelib, Gruziyadagi vaziyat juda taranglashdi va Gruziyaning Gruzinskaya Mechta nomli Badri Ivanishvili rahbarligidagi hokimiyat ham nihoyat qo'rqib qoldi, chunki Saakashvili ochlik e'lon qilganini to'xtatmadi. Men o'lsam o'laman, lekin ochlikni to'xtatmayman dedi. Bu hokimiyatdagilar ham bunga ishonmay, u baribir to'xtatadi deb beparvo turishgan edi. Lekin Saakashvilining ahvoli og'irlashib, o'zi yurolmay, to'shakdan turolmay qolganidan keyin ham u ovqatlanishni boshlamadi. Men o'lsam o'laman, lekin ochlikni to'xtatmayman dedi va keyin kutilmaganda hushidan ketdi. Bilasiz, bir odam yolg'ondan o'zini hushidan ketgan qilib ko'rsatishi mumkin. Uning atrofida vrachlar bor edi. Ular Saakashvilini ko'zdan kechirganidan keyin tipirchilab qolishdi. Ularni, bular endi hukumatning vrachlari. Ular ki tipirchilab qolishdimi, demak hukumat ham tipirchilab qoldi. Buni ustiga butun Gruziyani bu voqeadan keyin odamlar, hatto Mikhail Saakashvilini yoqtirmaydigan odamlar ham ko'chalarga chiqib 2-3 kundan buyon o'zi avtomobillar signal bosib, butun Tbilisida ish to'xtab qolgan edi. Lekin Saakashvili hushini yo'qotganidan keyin mamlakatda ajiotaj boshlandi. Odamlar ko'chalarga chiqib ketdi. Va hozir ayni paytda Gruziyada biz Saakashvilini, demak, o'lishi mumkin bo'lishini bilib, odamlar juda qattiq xavotirga tushdi. Xalqaro kuzatuvchilar ham tilga kirishdi. Ana shunday bir paytda yaqinginada nimani Gruziyani prezidenti bor, bilasiz. Lekin Gruziyada hokimiyat bosh vazir qo'lida. Chunki konstitutsiyaga binoan Gruziyada Armanistonda konstitutsiya prezidentni emas, bosh vazirni davlatning birinchi rahbari qilib qo'yadi. Prezidentlar nomiga shunchaki bir af etadigan qarorlar, qonunlar bo'lsa, bosh vazir tavsiya qilsagina qo'l qo'yadi. Ular ahamiyatga ega emas, prezidentlar Gruziyada va Armanistonda.
asosiy hokimiyat bosh vazir qo'lida. Oldin Bedino Ivanishvili bosh vazir edi, Gruzinskaya Michta degan partiyani asoschisi. Lekin u keyinchalik o'zi millioner bo'lgani uchun bosh vazirlik lavozimiga juda yosh bir yigitni qo'yib, o'zi demak o'zi davlat rahbaridan ham katta mavqega ega. Demak umumiy Gruziyani rahbari shu, prezident ham unga bo'ysunadi, bosh vazir ham. Demak ana shunday bir paytda prezident Salami Zurabishvili degan Gruziyani ayol kishi prezidenti bor. U ancha oldin Saakashvilini hech qachon af etmayman, u hamma qatori jazosini o'tashi kerak degan gapni aytgan edi. Bilasizmi, davlat rahbarlari amaldagi joriy hokimiyat va xalqaro institutlar deganda men Yevropa Ittifoqini, Amerika Qo'shma Shtatlari, inson huquqlari bilan shug'ullanuvchi tashkilotlar, demokratiya o'lchovlarini o'lchovchi institutlar, bularning hammasi qachon tilga kiradi? Unga qadar ular abespokoyenimi, bizlar xavotirdamiz degan gapdan nariga o'tishmaydi. Ana shularning hammasi endi tipirchilab qoldi, chunki Gruziyada xalq ko'chalarga chiqib ketdi. Tbilisiga yurib bo'lmay qoldi. Avtomobillar signali, 100 minglab odamlarning miting qilishlari, davlat idoralari faoliyatini to'xtatishi uchun ularni o'rab olib ishga qo'ymasliklari, bular hammasi qancha ko'p davom etib, qancha ko'p odam ko'chalarga chiqsagina hukumat ham ana u xalqaro institutlar ham elchixonalar ham tilga kiradi. Ana shunday bir paytda Gruziyaning prezidenti xonim ayol kishi Salami Zurabishvili kechagina Saakashvilini hech qanaqangi af etishim mumkin emas, u jazo o'tashi kerak hamma jinoyatchilar kabi deb qattiq fikr aytgan ayol, eslatib o'taman, bu Salami Zurabishvili Fransiyada tug'ilgan, lekin Saakashvili Gruziyaga rahbarlik qilganda bu xonimga kel, asli gruzinsan, mana Gruziyaga kelib siyosiy hayotda ishtirok et degan va unga hukumatdan ish bergan. Keyinchalik ularning orasi buzilib, bu ayol unga qarshi bo'lib qolgan. Ana shu ayolga vatan darvozasini mana shu Saakashvili prezident bo'lganida ochgan. U siyosatga kirib, mana endi bugun prezident bo'lib Saakashvilini hamma qatori jazo o'taydi, men uni af etmayman ikki dunyoda degan edi 2 hafta oldin. Bugun bu xonim so'zga chiqib, demak Saakashvili 3-chi prezident, u hamma mahbuslar qatoridagi mahbus emas, uni ahvoli og'irlashar ekan, u shahardagi eng rivojlangan klinikalarning birida haligi davolanishga haqqi bor. U boshqa jinoyatchilardan farq qiladi. U prezident deb endi aqli kirib bu tomonga o'tdi. Demak, Saakashvilini o'limi yaqinlashar ekan, hamma rahbarlar o'zini olib qochyapti. Chunki ertaga bu o'lib qolsa, Gruziya oyoqqa turib ketishini bugun hamma sezdi. Ana shunday bir paytda bugun Gruziyada o'zgarishlar boshlandi. Birinchi bo'lib prezident Saakashvilini himoya qilib chiqqanidan keyin 9ta deputat, oppozitsiyadagi 9ta deputat, bilasiz, men o'tgan dasturda aytgan edim, bu deputatlar hammasi deputatlik guvohnomasini uloqtirib saylovni boykot qilamiz deganda Saakashvili yo'q, sizlar deputat guvohnomasini oling, boykot qilmang, ertaga kerak bo'lasizlar degan edi. Mana ularga, demak, kimdir aytgan shekilda mana shu 9ta oppozitsiyani deputati parlament binosida bir haftadan buyon ochlik e'lon qilgan edi. Ular kechasi ham ketmay parlament binosiga yotib olishdi. Va bundan tashqari ulardan ancha oldinroq Eleni Xashtariya degan juda mashhur gruzin deputati, 4ta yosh bolasi bor, voyaga yetmagan bolasi bor ayol kishi, bu anchadan buyon Saakashvilini ozod qilish uchun ochlik aksiyasini boshlab, juda og'ir talofatlar ko'rib, o'limga yaqinlashib qolganida butun hukumat talmovsirab, buni demak yo'q, men baribir o'lsam o'laman, lekin ochlikni to'xtatmayman deb, bu vrachlar nazoratda ahvoli juda kritik deydi.
ağır yatken idi bugün ne kadar. 9'da deputat parlament binasiga kurpa toshagini koyup açlık ilan qilgan idi. Saakashvili'ni azadlikka çıkarış uchun. Bugün onu hushdan ketganini ko'rgan vrachlar konsilium. Bu vrachlar konsiliumi opozitsiya emas, hukumat tarafidan tuzilgan ro'yxatdagi vrachlar. Gruziyaning turli klinikalaridan, Minzdravdan kelgan vrachlar minister, ya'ni sog'liqni saqlash vaziri rahbarligida. Mana bugun O'zbekistonda Behzod Anvarovich O'zbekistonning sog'liqni saqlash vaziri etib tayinlandi. Gruziyada ham xuddi ana shu Behzod Anvarovichning kollegasi dedi, ya'ni hamkasbi bor. Agar u Gruziyadan O'zbekistonga kelsa, Behzod Anvarovichni kutib oladi. Musayev, demak bu kişi borsa Gruziyaga, o'sha go'zal xonim sog'liqni saqlash vaziri sifatida o'zbek hamkasbini kutib oladi. Bugun Gruziyada ana o'sha xonim rahbarligida konsilium, chunki ular Saakashvili halok bo'lsa, ular hammasi kallasi bilan javob beradi, xalq ko'chalarga chiqib ketadi. Endi ularni hech narsa to'xtatib qola olmaydi. Agar Saakashvili halok bo'lsa, u xushidan ketdi, yiqilib tushdi, ovqat yemayapti. Ana shunday bir paytda ana o'sha Gruziyani sog'liqni saqlash vaziri xonim rahbarligida konsilium Saakashvilini ko'zdan kechirib, u o'lib qoladi yaqinda, yaqin soatlarda, yaqin minutlarda deb to'palon qilganidan Gruziyadagi siyosiy vaziyat o'zgarib ketdi. Gruzinskiy mechta partiyasi birdaniga o'zini olib qochdi, bizda xabarimiz yo'q deb Adliya vazirligiga qaraydi qamoqxonalar Gruziyada. Bu Saakashvilini nimasi Gruziyada prezidenti bo'lganida amalga oshgan ishlar. Boshqa davlatlarda ham, Yevropaning boshqa davlatlarida ham mana bu petitsiarnaya slujba deydi. Bu qamoqxonalar Adliya vazirligiga qaraydi aslida. Ko'p joylarda ana shu bu vrachlar konsiliumi Saakashvili ko'zdan kechirib, bu o'ladi endi yaqinda deganidan keyin Gruziyadagi hamma rahbarlar aloqam yo'q mani Saakashvili, men aytganim yo'q deb hammasi o'zini olib qochdi. Birdaniga bu adliya vaziri o'zi birdan tez buni ko'chirish kerak. Saakashvili aytyapti, men ochlikni to'xtataman, o'lsam ham o'laman, bo'lmasa to'xtatmayman, faqatgina shahardagi grajdan nimalarda eng kvalifitsirovanniy deydi rus tilida, juda rivojlangan haligi asbob uskunalari bor klinikaga o'tsamgina men ochlikni to'xtataman degan edi. Ana shularni hisobga olib adliya vazirligi, endi hukumat berida gapirmayapti, hukumat yo'q, lekin ular qochib ketgan. Ular demak ertaga o'lib qolsa bular hammasi qamalishini biladi, chunki bu xalq bugün bana bugünge kadar ko'chalarga chiqib ketgan 100 minglab odamlar ketmayapti ko'chalardan. Mana shu xalq endi bu o'lib qolsa, ularda hammasini sudga tortishini bilib, hamma qochib ketdi. Endi bu vrachlar hal qila boshladi. Adliya vazirini o'zi tezlik bilan Goridagi gospitaldagi bu Goridagi gospitalga o'tishga ham bir paytlar rozi edi, uni o'tkazmadilar, aldadilar. Sizni Goridagi gospitalga olib boramiz deb vertolyot bilan aldab Gdansk shahridagi Gdansk haligi nimadagi Tbilisidagi Gdansk degan bir tinga qimmat turmaga olib chiqishdi. Bu turmaga uni olib borishganda bilasiz, reshotkalardan u prezident bo'lgan paytda qamalgan korrupsionerlar, poraxo'rlar, zulmkorlar hali qamoqda, u 9 yil bo'ldi prezidentidan ketganiga. Ular derazalardan, "Man biz seni endi bizni qo'limizga tushding muttaham, sen bizni qamagan eding, chochlaringni bittadan teramiz." Endi men beparda gaplarda ayta olmayman, juda uyat beparda gaplarda aytib uni atay mana shu reshotka derazalarni orasidan olib o'tishdi. O'zini xonasini ham bir tepsa reshotkasi yo'q, ochilib ketadi. Ular kechasi bunt qilib, bular avtoritetlar ekan, o'g'ri muttaham haligilar, ular buni seni o'ldiramiz deb psixichki ta'sir qilib Saakashvili juda qiynashdi. Uni sochlaridan sudrab, yarim yalang'och tanasiga urib, tepib sudraganlari, uni hammasini videolarini ko'rgansiz. Men bularni aytib o'tirmayman. Xullas juda qattiq uni mazah qilishdi. Butun dunyo ko'rdi uni qanchalik qiynashganini, lekin Saakashvili juda irodali inson ekan, u bu narsalarga e'tibor qilmadi. Xullas 50-yilga kelib u oyoq yiqildi, hushdan ketdi. Ochlik e'lon qilgan odamni xotirasida o'zgarish bo'lar ekan.
mozgi deydi, kallasidagi o'sha aql idrokni ta'minlab beruvchi nimalar ishdan chiqar ekan, keyin komaga tushsa o'lishi aniq ekan, komaga tushishdan oldin u obmirg bo'lar ekan odam. Hushidan ketar ekan. Ana shu holat bo'lgandan keyin Sog'liqni saqlash vaziri rahbarligidagi, ayol kishi rahbarligidagi konsilium Saakashvili o'layapti degandan keyin Gruziyani hamma rahbarlar qochib ketdi. Ular Gruziyani tashlab qochib ketmadi. Saakashvili bilan bizda ishimiz yo'q deb hammasi nima qilsanglar o'zlaringiz bilasizlar degandan keyin bu Sog'liqni saqlash vaziri adliya vaziri bilan birgalikda u ham ayol kishi nima buni nimaga o'tkazamiz? Gori shahrida bor. Men Gruziyada bo'lganimda Gori shahriga borganman. Bu yerda Stalinning yakka yagona haykali turibdi hali ham. Demak, Gori shahridagi Voyenniy gospital deydi. Bu gospital demak, на территории военной базы Восточной бригады вооружённых сил Грузии. Deb rus tilida aytilgan, men buni o'zbekchaga tarjima qilsam, demak, Gori shahridagi o'sha harbiy gospital sharqiy Gruziya vorojonnyh sil harbiy havo kuchlarining sharqiy brigadasi harbiy bazasi nimasida joylashgan ekan bu harbiy gospital. Demak, qo'riqlanadigan juda yaxshi qo'riqlanadigan Saakashvilini olib qochib ketolmaydilar deb ana shu Gori shahridagi harbiy nima qo'shilmalar qo'riqlaydigan mana shu sharqiy vorojonniy demak qurolli kuchlar brigadasi sharqiy Gruziya sharqiy qurolli kuchlar brigadasi harbiy bazasi joylashgan Gori shahridagi gospitallar atrofida shu joylashgan ekan ana shu gospitalga bu gospitalni Saakashvili prezident bo'lganda o'zi qurgan gospital. Bu yerda zamonaviy odamni hushiga keltiruvchi va uni o'limdan saqlab qoluvchi uni mazgi ya'ni mana bu aql idrogini topograma qilib ko'zdan kechiradigan juda qimmatbaho apparaturalar bor, hammasi bor. Ana shu joyga ko'chirishga o'zi qaror qildi birdaniga adliya vaziri. Hech kim endi unga to'polon ham qila olmadi. Hozir esa parlament men yarim kecha aytayapman, 19-noyabrdan 20-noyabrga o'tar kechasi, jumadan shanbiga o'tar kechasi yarim kecha men efirga chiqyapman. Demak, hozir Gruziyada mana shu Saakashvilini demak harbiy gospitalga olib ketsagina Gruziya shaharlarida Tbilisidagi odamlar keyin uyga ketamiz deb e'lon qilishdi. Eslatib o'taman, demak Xashtariya degan 4 ta bolaning onasi mashhur deputat o'lim yoqasida kelib qoldi. U ham to'xtatdi. O'lim yoqasida edi. Uni ahvoli juda og'ir edi va 9 ta undan tashqari deputat, muxolifat deputatlari ko'rpa to'shak bilan hukumat uyida parlamentda yotib olishgan edi. Ular ham deputatlik ishini to'xtatdi. Saakashvili ham aytgan, agar meni o'sha harbiy gospitalga yoki o'sha shahar klinikasiga olib o'tsalar, qamoqxonadan chiqarsalargina men ochlikni to'xtaman degan. U bir so'zli odam ekan, juda qo'rqmas ekan. Hatto qamoqxonada uni yarim yalang'och haligi xonasiga mana shu yerda yashaysan deganda kelib bir urdi o'sha qamoqxonani boshlig'ini yuziga. Qo'rqmas ekan u juda ham. Qamoqxonada ham o'sha apparaturalarni otib, men prezidentman, men bilan qanaqa muomala qilasizlar deb ular bilan bemalol solishdi. Uni esa oyoq qo'linidan ko'tarib ichkariga olib kirishgan holatlarni ko'rganmiz. Xullas aziz do'stlar, Gruziyada mana sizga Saakashvili Gruziyani demak hokimiyatini almashtirmoqchi, Gruziyada Gruzinskaya Mechta degan bir partiya vakillari Bedina Ivanishvili asos bu partiyani ular Gruziyani egallab turishibdi, butun hokimiyatini, rahbarlik lavozimlarini. Saylovda ular g'olib chiqdik deyaptilar, lekin muxolifat nima uchun ishonmayapti va istamayapti tan olishdi. Mana o'zingiz o'ylab ko'ring. 2-tur 30-oktyabrda bo'ldi. 6-tami 7-ta shaharda jami 20-ta saylov uchastkalarida 2-tur bo'ldi. Muxolifat partiyani vakillari birinchi turda oldinga chiqib, haligi amaldagi partiya vakillari orqada qolgan bo'lsa, 2-turda
Hama şaharlada muhalifat yuttu. Kanday yuttu? 2500'te bülletin bikar kılıngan bulsa, muhalifat ki kakras 2500'te ovas kam çıktı deyip ulan yalan kılıçtı. Bu aşunu sal rakamlar diyem normali kılıp uzgattır olmadı. Hama şaharlada ular yuttu deyip yalan kıldı. Lekir aynı payette kança ovas yitmegeni yalan kılındı. Muhalif partiyaga 1,5 ming ovas yok ki 3,5 ming ovas yitmegen bulsa, bikor qilingan saylovlar raqamiga o'sha 3,5 ming ovoz turibdi. Mana shundan ham bilsa bo'ladi. Ular o'zlarinikini ana shu uchun xalq ko'chalarga chiqib ketdi. Lekin bugun xalqning asosiy maqsadi Saakashvili hayotini saqlab qolish. Demak, eslatib o'tgan aziz do'stlar, biz bugun yarim kecha hozir jumadan shanbiga o'tar nima o'tar Hademey tong otadı, yarım keçede biz efirge çıkışke karar kıldık. Çünkü Gruziya'dan keletken haberler Saakashvili ölüm yokasıda. Men bunu sarılavasınıyam, Saakashvili ölüm yokasıda deyip koyaman. Demek hala gospitalga olib o'tilgani haqida xabar olganimiz yo'q. Hala Tbilisi ko'chalaridagi 100 minglab odamlar tarqagani yo'q. Saakashvili ölüm bilan olishyapti deyip mikrofonga çıkıp, endi bütün hukumatta azolari ham qo'shilib ketdi mitinge. Ministr zdravoxraneniya, ya'ni sog'liqni saqlash ministri ham mitingga kelib odamlarga va'da qildi. Ana adliya vaziri ham mitingga kelib odamlarga oldiga so'zga chiqyapti. Odamlar qiyqirib haliga qabul qilyaptilar. Biz uni tezlik bilan Gori shahridagi gospitalga olib boramiz deb. Endi u gospitalgacha o'lmay borsa, hozir u Gdansk turmasining reanimatsiyasiga olib o'tishdi. Reanimatsiyasi ham bir tinga qimmat. Uni atrofida lekin İnsan hukukları bilan shug'ullanuvchi ham Ukrayna'nı, ham Gruziya'nı vakilleri ve bütün uşa sağlığını saklaş vaziri hamasi atrofida tıpırçılab yotibdi. Olup qolmasin deb. U unga hozir iskustvenni aligela qo'yib, uni nafas oldirib turibdilar. Organizmi hozircha ishlab turibdi, lekin kutilmaganda agar komaga tushsa o'lishi mumkin deb atrofida bütün vrachlar har minutda bütün turmani ham o'rab olishgan xalq hozir. Ham Tbilisi poytaxtda ham turma atrofida hozir 100 minglab odamlar. Demak, agar uni ko'chirguncha o'lib qolsa, Gruziyada juda katta to'polon bo'ladi. Hozircha ahvoli juda og'ir. Shuning uchun ham men yarim kechasi efirga chiqishga ertalabni kutmay, ertalabgacha u yo o'lib qoladi yoki biz ertalab uyqudan turganda o'zi Gori shahridagi o'sha Mnogo profilni gospital, harbiy gospitalning o'zi uchun maxsus ajratilgan xonasida. Agar o'sha xonaga olib o'tolsalar, vrachlar uni hayotini saqlab qolishga harakat qilamiz deyshyapti. O'zi ham Saakashvili nima xat qo'l qo'yibdi. Agar Gori shahridagi o'sha o'zim qurgan gospitalga olib borishsa, men ochlikni to'xtataman. Lekin bu degani emaski, men taslim bo'ldim. Men o'zimga nisbatan adolatsiz chiqarilgan bu hukmni baribir qabul qila olmayman deb haliga yozibdi. U Amerika parlamentiga, kongressiga murojaat qilgan xatlarini bugun advokatlar o'qib berishyapti. Xullas, Gruziyada bir odam Gruziya hukumatini, butun hukmron doiralarini qo'rqitib qo'ydi. Agar Saakashvili turmada mana shu ochlik e'lon qilingandan keyin, mana hozir men gapirib turibman, balki u oxirgi nafasini olayotgandir. Chunki vrachlarning so'ziga qaraganda uni hayoti qil ustida turibdi. Konsulium aytdi. Chunki hamma organizmlar 30-50 kun ovqat yemagandan keyin mozg buzilar ekan. Ya'ni odam aql idrogini yo'qotar ekan. Mozg, ya'ni nima deydi uni o'zbekchaga? Aql idrog desak sal to'g'riroq bo'lar tarjima qilsak. Es hushi deylik, es hushini yo'qotadi. Keyin jigarlar ishlamay qolyapti va juda ko'p simptomlari, buni endi vrachlar yaxshi bilishadi. Ovqatlarni yeb turmasa organizm bir-bir hamma organizm a'zolari sekin-asta ishdan chiqa boshlaydi. Bugun Mikhail Saakashvili hatto yura olmay qoldi, keyingi 2-3 kun u yotgan edi. O'lib qolsam ham ovqat yemayman degan o'jar odam ekanda. Yevormaysanmi ovqat-poqatlarni? Yo'q, yemadi u. Shu bilan nima o'lishiga rozi bo'lgan odamgina mana shunday alay qiladi va buni qo'rqib qoldi hukumat. O'shuning hozir hukumat yo'q, hukumat qo'shilmay qoldi. Hammasi har kuni so'zga chiqib, yo'q, sen
jinoyatchisan, qamoqda qolasan degan bosh vazir ham yo'q bo'lib qoldi. Gruziyani anavi nima Gruzinskiy mechta degan partiyani bir chochlari uzun, yoshgina bir muttaham bir luttivozga o'xshagan rahbari ham har kuni seni biz yo'q qilamiz, sen javob berasan 20 yil qamalasan degan shuriklar ham qochib ketganmas, yo'q bo'lib qoldi. Faqatgina bechora Shurun Qurg'ur Gruziyani sog'liq saqlash vazir bilan adliya vaziriga qoldi. Bu butun mana shu falokatlarni o'z yelkasiga olib, bu ikkita xonim o'zlari qaror qabul qilishdi va zudlik bilan gospitalga ko'chirishimiz kerak deb. Demak, ana shunday bir paytda butun dunyo yengil tin olyapti, lekin mening fikrimcha hali ertachi yengil tin olinishiga. Demak, men 9 ta deputat ochlik to'xtatganini aytdim, chunki ular Adliya vazirligi qaroridan keyin ochlik to'xtatishdi. Adliya vaziri esa biz hozir Saakashvilini ko'chiramiz deb. A maydondagilar va turma atrofidagilar esa uni olib chiqib ketmagunlarcha biz tarqamaymiz deb turishibdi. Xullas, Gruziyada yangi bir davr boshlanishi mumkin deb vahima qilsam bo'ladi, lekin buni ayta olmayman, chunki hamma narsani gruzin xalqi hal qiladi. Demak, ayni paytda uni sudga olib borishmay, uni usiz, uni chaqirmay sud qilyaptilar. A u sudga meni olib boringlar. Men puxi prax raznizu dedi rus tilida. Menga qo'yilgan ayblarda hammasini chippikka chiqarib yuboraman dedi. Shu uchun xalq ishonmayapti sudga. Agar sudda o'zi qatnashsa sudlanuvchi, keyin prigovorlarni o'qishsa unda xalq ishonadi. A bu sudga olib kelishmayapti, qo'rqishyapti. Chunki sudga kelsa uni ayblaydigan hech narsa yo'q, hammasi uyushtirilgan, yopishtirilgan ayblar. Demak, bu haqda o'sha buni ayblagan Saakashvilini ayblayotgan tarafning odamlarini o'zi ham aytayaptiki, u prezident edi, bu uni aybi yo'q bu yerda. Bu ayblar soxta ayblar deb hatto Saakashvilini dushmanlari ham shu narsani tan olishyapti. Xullas, aziz do'stlar, Gruziyada Mikhail Saakashvili Gruziyani hayotini tamomila o'zgartirib yubordi mana bugunga qadar. Agar Gruziyaga bu kelmaganida saylovlar tugab, ular o'zini g'olib qilgandan keyin odamlar hammasi tinchgina uyda o'tirardi. Ularni ming ishonmasa ham dardi ichida edi, lekin Saakashvili kelib bugun Gruziyani tamomila o'zgartirib yubordi. 100 minglab odamlar ko'chalarga chiqarkan bu Gruzinskiy mechta partiyasining daholari ham haligi nimalari shaffoflari ham salaflari ham hammasi qo'rqib qoldi. Mana endi bu Saakashvilini taqdirini oddiygina ministrav, ya'ni ministr sog'liqni vaziri bilan adliya vazirlari o'zlari maydonga kelib odamlarga aytib shu o'zlari qaror qabul qilishdi. Bosh vazir ham yo'qib ketdi, prezident ham yo'qib ketdi, Zurabi xonim Salami Zurabishvili degan xonim. Lekin prezident Zurabishvili Yevropa ittifoqi oldida, Amerika oldida o'zini oqlash uchun birdaniga bugun Saakashvili tarafiga o'tib, 2 hafta oldin men hech qachon bu odam jinoyatchi, men buni oqlamayman degan ayol bugun Saakashvilini himoya qilib, Saakashvilini maqtab, Saakashvili oddiy haligi jinoyatchilar bilan birga turmasi kerak. U prezident, uni ulardan farqi bor degan tamomila teskari gaplarni aytdi. Nima uchun? U qo'rqib qoldi. Nima uchun xorij va Yevropa ittifoqi undan talab qiladi ertaga? Xalq ham uni qo'ymaydi. U uchun mana shunday bir siyosiy vaziyatni o'zgartirib yubordi va kechagina Saakashvilini haqorat qilib, so'kib, uni jinoyatchi deb turgan Gruziya rahbarlari mana prezident so'ziga chiqib, uni tarafiga o'tdi. Sekin asta boshqalar ham, bu hammasi xalqni xohish irodasiga qarshi chiqish qay darajada falokatli bo'lishini, fojiali bo'lishini bilgan aqlli haligi Zurabis, ularni ismi ham tilim ham kelishmaydi, Salami Zurabishvili, salomat Zurabishvili desak bo'ladi o'zbekcha qilib, xonim ana shu birdaniga bugun Saakashvili tarafiga o'tib ketdi. Ertaga boshqalari ham, endi ular qo'rqib qoldi albatta. Demak, aziz vatandoshlar, mana shunday qilib dunyoning qo'shni davlatlarida va dunyoda bizning nazarimizda bugun eng muhim voqealardan biri, demak, mana shu Gruziyadagi bugungi notinch oqshomdagi
Saakashvili'nin ölüm yokasına gelip kalışı oldu. Açlık tüfeğiyle. Bugünkü dasturumuzu bana şöyle yakınlayımız. İrtala biz Shavkat Mirziyoyev'in Moskva'ya kılgen safari hakkındaki şarkımız bilen yana efirge çıkamız. Hala o kişi Moskva'dan kigen yok. Moskva'dan kigenidan kin. Demek Moskva'da bulup ötken müzakaralarını biz işitip, kurup, bilip kiyin onu şarkılaşka hareket kılamız. Bugünkü dastur şöyle yakın toptu. Hamalaringizge tinchlik va omonlik tilab qolamiz. Omon bo'ling.